Eski borç kere varsın abi. Mana. Mana chorva taraf, mana mantiqotda. Elektr energiya ishlab chiqadigan Toshkentda ventilyator. Obza chorvon tepaligida turibmiz. Hozir odamlar shu yerdan kelib tomosha qilib Antti marojniyni sotadi, mana 6000 egallarga. Oldin bu yerdan naroda hali ham bo'lsa kerak, parashyut. Parashyutni tushardi. Endi mana ventilyatsiyani qaranglar. Elektr energiya ishlab chiqadi. Uchi hozir razmer bu telefonni bilmayotdim yo'mi? Juda katta bor-ku. Rasa katta bu hozir. Endi bu shunchalik tepalikda turibdi. Shunchalik tepalikda. Shunda ham katta gigant ko'rinmoqda mana shu yerda. Men telefonimda bunaqa gigantligi bilmayotdim yo'mi bilmadim. O yaqinlashtiram ancha. Faqat sal xirroq olib ketadi. Strap. Strap ketyapti. Juda katta gigant bu bor-ku. Gigant ko'rinmoqda, juda katta. Endi chet ellarda, boshqalarda ham bor bu narsalar. Buni O'zbekistonda bu ma'lumki birinchisi bo'lsa kerak. Yana boshqalarda bordir. Toshkentda chorvoda juda katta bor-ku, gigant, gigant, gigant harakatda. Ajib katta ko'rinmoqda. Mana sizlar aylanib odamlar dam olib rasmlarga tushib ketishadi. Juda manzarali ko'rinishi chiroyli joy ekan. Tavsiya qilamiz deydi. Kelganlarga hozir hayit ikkinchi kuni. Hayit ikkinchi kuni. Hayit ikkinchi kuni bo'lganiga odamlar ja unaqa ko'p emas. Endi biz borgan joyimizda u pastlikda ham ko'rinmoqda. Shamol